Assalomu alaykum. Jentrafning biligi tablo patsetkasini hamda Malibu 2 rulini, Malibu 2 rulga star stopini ulab berdik. Star stopni ham akamiz o'zlari olib keldilar. Rulni ham polni hamma narsani olib keldi. Faqat tablo patsetkalarini biz o'zimiz yechib, o'zimiz ani yonimizdan diod qilib, chiroyli qilib qo'yishga harakat qildik. Hozir sizlarga qo'yilgan narsalarning sifati bilan, xohlasa narxi bilan tanishtirib chiqamiz. Bismillah. Tablo patsetkasi o'zini radnoyi qoldi, naklayka o'zgarmadi. Bu yo'q taraf eshigini yopmamizda. Hozir yopib boramiz. Malibu rulli holati turishi. Malibu rulli o'sha Gentra avtomobillarga ham juda ham yaxshi tushadi. Mana yoqdagi zazorlar ham juda yaxshi turadi. Endi Hyundai rulli yoki arzonroq futukasida farqi bor rullarning zazori kattaroq bo'ladi. Malibu 2 rulli juda ajoyib tushadi. Patsetkalari oq yonadi. Hozir mana knopkaga bitta bosganda magnetofon palajeniyasi yondi. Magnetofon palajeniyasi yondi. Yana bitta bossa zajiganya yonadi. Xo'p, o'zi odatda tormozni bosib bitta bossa avtomobil o't oladi. Xo'p, zavod bo'ladi. Bitta sal xiroroq qilib bundoq qilib bitta yonishini sizlarga ko'rsatib beramiz. Gabaritni bitta yoqsa haydovchini kayfiyatini ko'taradigan holat tirs etib yonadi. Mana hoshalarni qizil qilganmiz. Ham display pirillashi bu kamerada shunaqa pirillaydi. Mana ko'pchilikning xabari bor. Tabloni mana bu yerdagi oq narsa o'zini radno salafani endi mijozimiz shu paytgacha shilmaganliklari uchun biz ham shilmasdan qilib qo'yganmiz. Bu avtomobilga germanskiy texnologiyada ishlab chiqarilgan diodlar Rossiya uchun ishlab chiqarilgan. O'sha Moskvadan O'zbekistonga keladigan diodlar ishlatilgan. Endi hozir rossiyski ham deyshotdi ko'p tablo patsetka bilan shug'ullanadigan akalarimiz aynan shunaqa patsetkalar qilingan. Nimaga qimmat bo'lishligini sizlarga qisqacha aytib o'tamiz. Ko'p Xitoy diodlarida mana bunaqa dona-donali joylari atlichatsiya qilib qoladi. Ya'ni farq bo'lib qoladi. Qaysidir joylari sarg'ishroq, qaysidir joylari ko'kimtirroq bo'lib farq bo'lib qoladi. 2 xil, 3 xilli bo'lib qoladi. Yoki bu yog'i malochni chiqadi, bu yog'i oq chiqadi, bu yog'i sal ko'kka yaqinroq bo'ladi attenkasi. U xira-shira bilinar-bilinmas turadi-da. Endi ko'pchilik e'tiborli odamlar buni bittada bilishadi. O'shaning uchun qimmatligi bizda shunaqa magnetofon, pechka pribori, paranada yonadiganlari, winter knopkalari hamda tablo patsvetkalari, shuning bilan birga eshikni, oynani ko'tarib tushiradigan fukulchatillari, polni salon oqqa berishdi yoki boshqacha patsvetka teri berishdi yoki naklaykali qilib berishdi 680 ming so'm qimmat varianti, arzon varianti 450 ming so'm bo'ladi. Inobatga olib qo'yasizlar, 680 ming so'mga 3 yil kafolat beramiz. 3 yil ichida qatidir pirillab qolsa, yonmay qolsa bepul almashtirib beramiz. Arzoniga 1 yil kafolat beramiz. 1 yil ichida o'tib yonmay qolsa yoki kuyib qolsa, pirillab qolsa tekinga almashtirib beramiz. Menimcha tablo patsetkalar bilan yaxshilab tanishib oldingiz. O'sha strelkani aylanasi qizil qilingan, hozir o'sha moda bo'yotgan narsalardan bittasi. Buni ham xuddi shunaqa o'chirib yoqadigan knopkasini aylanasi qizil qilingan. Juda ham chiroyli turadi. Undan keyin Malibu 2 rul ustanovka qilingan. Malibu 2 rul bozorlarda hozir 230-235 dollar atrofida turadi. Buni ustanovka qilib berishlik rulni o'zini magnetofonga ishlatib berishlik hamda signal dalnisini ulab berishlik 250 ming so'm. Lekin star stop ulaganimiz uchun 300 ming so'm va star stopni o'zini hozir biz bu yerga joylashtirmaganmiz. Ham kalitda zavod qilsa bo'ladi, star stop knopkani ichiga joylashtirib olganmiz, ko'rinmaydigan qilib общий knopkasini mana bu knopkaga ulab qo'yganmiz. Xo'p, tormoz bosib bitta bossa o'chadi, o'sha bitta bossa yonadi. Kalitsiz ham va kalitni tiqib ham zavod qilsa bo'ladi, zamon ko'z joyida qoladi. Vatanni star stopini olib kelganlar, u star stop hozirgi kunda 55 dollar atrofida sotiladi, 100 ming so'm ustunovka qilinadi. 100 ming so'm
100 ming so'm start stop ustanovka qilish, 250 ming so'm agar start stop ulash kerak bo'lsa, 300 ming so'm rul, общий 400 ming so'm va 680 ming so'm tablo podsvetkalari qilindi. Nomoda shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, comfort tuningga murojaat qilinglar yoki shunaqa soha bilan shug'ullanadigan aka-ukalarimizga murojaat qilsanglar, biz ham sizlarning avtomobillaringizni chiroyli holatga keltirishlikka va kayfiyatni ko'taradigan ishlarni qilishlikka harakat qilamiz. Barchaga e'tibor uchun tashakkurimizni bildirib qolamiz.